Dada, ana mashinangizni mindimda, ne stressga chiqib qolibman. Ne mashina bam, ijtimoiy. San bola yomon zarar ko'randa bossan de. Boshina qani? Metalonga topshirib yubordim. Asablaringiz joyiga kelgandan keyin kelaman. Dada, benzinga o'tiryapman, benzinga. Benzin to'kilib ketgan ekan, maktabga kiyadigan shimim. Shu bolamni oxiri o'likka qo'yaveraman de. Hey! Bolxonada benzin bor! Dada, hojatga kirib yigitni bitta yaqindim. Haligi benzin bor edi-yu, yo'li ketib qoldi. Zarar ko'randa jonimga tegding. Bor yo'qol. Odam bo'lganingda qaytib kelasan, mol. Men sizga hali ko'rsatib qo'yaman. Qanaqa odam bo'lib kelishimni ko'rasiz, vaqt ko'rsatadi. 10 ta qo'y yonib ketdi. Dalada deb o'ylayapti. Kimi? Пожарныйdan keluvdik. Molxonangiz yonayotgan ekan. Yo'qol. Ey. Tushuntirish xati yozib bersam bo'lmaydimi, dada? Molxonangizda gaz balon ham bormidi?